Otasi tufayli zapretga tushgan, o'z prodyuseriga turmushga chiqqan, o'z prinsiplariga sodiq xonanda va aktrisa Shahzoda 44 yoshda. Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Xush kelibsiz. Xonanda Shahzodani nafaqat O'zbekistonda, balki butun Markaziy Osiyo davlatlarida mashhurlikka erishgan desak mubolag'a bo'lmaydi. U 28-iyul kuni 44 yoshni qarshi oldi. Tasodifan san'atkor bo'lgan, ijodining eng jo'shqin damlarini daqiqalarda o'tkazgan ijodkorning hayot va ijodi haqida ko'pchilik bilmagan ma'lumotlar bilan bo'lishamiz. Marhamat. Ota-onam ajrashib ketishgan. Asl ismi Zilola Musayeva bo'lgan xonanda 1979-yil Farg'ona viloyatida dunyoga kelgan. Onasi Maya Musayeva, rus tili va adabiyot o'qituvchisi. Otasi Bahodir Musayev, falsafa fanlari doktori. U oilada kenja farzand, Erkin ismli akasi bor. Akasining san'atga umuman aloqasi yo'q. U tadbirkorlik bilan shug'ullanadi. Oilam haqida gapirishni istamaganim, ular bilan munosabatim yomon degan emas. Ular bilan hamisha munosabatimiz yaxshi bo'lgan. Yashirmayman, ota-onam bolaligimda ajrashib ketishgan. Dadam bizdan alohida yashardi. Bolaligim juda chiroyli o'tgan. 7 yoshimga qadar dadamning ish faoliyati sabab Moskvada yashaganmiz. Undan keyin O'zbekistonga qaytganmiz. Onam ishda bo'lgani uchun ko'p vaqtimni buvim bilan o'tkazardim. Buvim taqvodor inson. U kishi ota-onamdan farqli ravishda o'zbekona muhitda tarbiyalardi. U kishidan juda ko'p narsalarni o'rganganman, deydi xonanda Shahzoda. 1987-yili Bahodir Musayev oilasi bilan Toshkentga ko'chib keladi. U avvaliga poytaxtdagi 80-maktabga, undan so'ng 307 ixtisoslashtirilgan maktabga o'qishga boradi. Xonanda rus tilida gaplashishga nafaqat oilasi, balki maktabdagi ta'lim ham sababchi bo'lganligini aytib o'tadi. Oilamizda asosan rus tilida gaplashilsa ham, hamma o'zbek tilini ham bilardi. Bolaligimning bir qismi Moskvada o'tgani uchun shu tilda gaplashish qulay bo'lib qolgandi. Uning ustiga Toshkentda ham aynan rus tili sinflarida tahsil oldim. O'zbek tilini 70% bilaman, ammo talaffuzim unchalik to'g'ri emas. Shu bois asosan rus tilida gaplashaman. Ota-onam juda ilmli insonlar. Onam rus tilida juda chiroyli gapiradi. Balki oiladagi muhit ham menga ta'sir qilgandir, deydi xonanda. Uzoqqa bormagan jonim guruhi. Zilola Musayevaning ota-onasi uni ilmga qiziqtirish uchun ko'p marta harakat qilishadi. Ammo xonanda maktabni yuqori sinfda o'qiyotganda Natella ismli dugonasi bilan san'atga qiziqib qoladi. Natella esa istitotli postakor Vagif Zakirov bilan yaqin munosabatda edi. Vagif Zakirov keyinchalik Shahzodani Aziza Nasriddinova bilan tanishtiradi. Vagif bilan xalqaro tanlovlarda ishtirok etib yurganimdayoq tanishganman. Shahzoda bilan tanishishimga ham u sababchi bo'lgan. Ya'ni Shahzoda uning turmush o'rtog'i bilan sinfdosh dugona bo'lgan. Men Vagif Zakirovning uyiga repetitsiya qilish uchun borganimda u guruh tuzish taklifini bergan. Vagifning taklifidan hayron bo'lib, kim bilan guruh tuzamiz deganimda Natella va Zilolani aytgan. Guruh tuzish menga kerakmi, yo'qmi deb ancha ikkilanganman. Keyin mayli, kerakdir deb rozi bo'lganman. Natella Vagifning ayoli edi. U aranjirovka uchun pul to'lamasdi. Asosiy xarajatlarni esa men qoplaganman. Zilola Musayevaning onasi ham unga pul masalasida yordam bergan. Xullas jonim guruhining qo'shiqlarini o'z pulimiz evaziga yaratganmiz. Tarona Records'dan umuman yordam olmaganmiz. Faqatgina kasseta, konsert va radioda qo'shiqlarimiz berib olishga yordam berishgan. U paytda san'atkorlar ancha kam edi. Kim yaxshi qo'shiq yaratsa, klipsiz ham mashhurlikka erishishi mumkin edi. 2000-yil Tarona taqdimotida o'tib ketadi qo'shig'i bilan sahnaga chiqqanmiz. Aslida guruh nomi ham prodyuserlik kompaniyasiga tegishli emas. Bu nomni Vagif Zakirov qo'ygan, deydi xonanda Aziza Nasriddinova. Jonim guruhining tarqalishiga kim aybdor? Jonim guruhi ko'p vaqt ijod qilmagan bo'lsa-da, katta natijalarni qo'lga kiritgan. Ular 2 oyda O'tib ketadi nomli albomni tugatishadi. Qarama ko'zlarimga qo'shig'iga esa BFC studiyasi tomonidan zamonaviy klip suratga olinadi. Ammo negadir guruh tarqalishini istashadi. Buning sabablarini Shahzoda ochiqlashni istamaydi. Aziza Nasriddinova esa bu dugonasining istagi ekanligini aytadi. Guruhning tarqalishiga Zilola Musayeva sababchi bo'lgan. Qarama ko'zlarimga qo'shig'i hit bo'lgandan keyin 2001-yilning 1-yanvar kuni bir dugonam qo'ng'iroq qilib, "Tinchlikmi? Nega bunday qilyapsan?
taniqli guruh bo'lgandi-ku deb so'ragan. Keyin bilsam, ular radioga yoki xonxonanda bo'lib guruhni tark etganim haqida intervyu berishgan ekan. Bu xabarni eshitib, shok holatiga tushdim. Sababini so'rasam, kulib, bu hayot deb javob berishgan. U paytlari yosh qiz edim. Shartnomani aniq o'qimay qo'l qo'yganman. Xullas, guruhning barcha muallif qo'shiqlari nomi kompaniyaga tegishli degan bandi bor ekan. Axir qo'shiqlarning yaratilishiga pulni men tikkanman-ku deb so'raganimda, bu hayot deb pulib javob berishgan, deydi xonanda Aziza Nasriddinova. Klubda qo'shiq kuylash va turmushidan ajrashishi haqida. Zilola Musayevaning onasi moliyaviy jihatdan qo'llab-quvvatlagan bo'lsa-da, u ham hammasini noldan boshlagan. U san'atkor bo'lgunga qadar qanday qiyinchiliklarni boshdan kechirganini aytishni istamaydi. Ammo u ham ko'p xonandalar singari klubda 10 ming so'm evaziga qo'shiq kuylagan. Zilola ancha erta oila qurgan, ammo yosh oilaning turmushi uzoqqa cho'zilmagan. Buni ko'pchilik uning san'atni tanlaganini sabab deb bilishadi. Xonanda esa buning sabablari butunlay boshqa ekanligini aytib o'tgan. Biz u bilan do'stmiz. U ayni paytda Amerikada yashaydi. Nikohimiz aynan shuning uchun ham bekor qilingan. Men Amerikaga ko'chib borishni istamaganman, lekin hozir munosabatlarimiz do'stona. U O'zbekistonga kelganida albatta Salih bilan uchrashadi va muloqot qiladi, deydi Shahzoda. Boshqa intervyusida esa onalik mas'uliyatini birinchi farzandida his qilmagani, shu bois o'g'lini onasi Maya Musayeva katta qilib berganini aytib o'tgan. Shahzoda Lolaning ota-onasini orasini buzganmidi? Zilola Musayeva Kiyev Davlat xalqaro universitetiga o'qishga kiradi, ammo ijodga kirishib ketishi va prodyuserlik kompaniyasining taklifiga rozi bo'lgach, o'qishni yakunlay olmaydi. U Tarona Records prodyuserlik kompaniyasi bilan shartnoma imzolagach, Shahzoda taxallusi ostida ijod qilishni boshlaydi. Bu nomni unga Ravshan Yuldoshev beradi. Omadli taxallus va hit qo'shiqlar uni bir zumda mashhurlik cho'qqisiga olib chiqadi. Ammo ba'zi bir muxlislar uning tanilishida xonanda va prodyuserning ishqiy aloqalari ham sabab bo'lganini aytib o'tishadi. Ayrimlar esa Shahzodani tinch oilani buzganlikda ayblashadi. Xonanda esa bu gap so'zlarga quyidagicha javob bergandi. Ravshan Yuldoshev rafiqasi bilan 1998-yilda ajrashgan. O'shanda men u bilan tanish emasdim. Men Ravshan bilan 2000-yilda tanishganman. U 6 yil davomida mehrimni qozonishga harakat qilgan. Men vijdonlilik, intizom va haqqoniylik doim birinchi o'ringa qo'yiladigan oilada katta bo'lganman. Shuning uchun ham u o'zining vijdonli, chiroyli qalb egasi ekanligi bilan mehrimni qozondi. Agar biron inson birinchi nikohida topolmagan baxtini ikkinchi nikohida topsa, men buni to'g'ri qabul qilaman. Qandaydir sabablarga ko'ra birinchi oilasi bilan ajrashganlarga qarata aytmoqchiman. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Hayotda birinchi oilasi bilan ajrashib, ikkinchi marta mustahkam oila bunyod etilgan holatlar ko'p uchraydi. Ravshandagi og'ir vazminlik, o'ylab ish tutish, kam va past ovozda gapirish kabi xislatlar menga manzur bo'lgan. Bundan tashqari eng asosiysi u yaxshi ota. O'shanda u bilan tanishganimda ajrashgan bo'lishiga qaramay, farzandlarini jonidan ortiq yaxshi ko'rishi e'tiborimni tortgan. U bolalarini juda ham yaxshi ko'radi. Aqlliligi, bolalarni sevishi va albatta mehri to'la qalbi meni o'ziga rom etgan, deb javob bergandi xonanda. Lola oila qurishimizni eshitib xursand bo'lgan. Mushmushlarga qaraganda Shahzoda Lola Yildashova bilan dugona bo'lgan. Lola dugonasining otasi bilan munosabatlardan xabar topgach, u bilan aloqani uzgan. Bu gap so'zlarga esa xonanda Shahzoda quyidagicha javob bergan. Hamma Shahzoda Lola bilan dugona edi. Keyin uning otasini tortib oldi, oilasini buzdi deb gapiradi. Ravshanning o'zi meni Lola bilan tanishtirgan. Biz u bilan Sevinch filmida suratga tushganmiz. Ravshan o'shanda men bilan uchrashib yurardi. Ravshan menga uylanish haqida birinchi bo'lib Lolaga aytgan. Ravshan Lolaga: "Onang bilan afsuski munosabatlarimiz yakun topdi. Men aynan Zilola bilan oila qurmoqchiman" degan. Ravshanning aytishicha, o'shanda Lola juda ham xursand bo'lgan. Otasiga uni baxtli bo'lishini istashini aytgan. Shundan so'ng biz Lola bilan tez-tez gaplashadigan bo'ldik. Keyin u turmushga chiqdi. Biz uni to'yiga bordik. 5 yil uning ijodida tanaffus bo'ldi. Keyin esa bizning munosabatlarimizga nimadir bo'ldi. Nimaligini bilmayman", degandi Shahzoda. Rayhon va Shahzoda munosabatlari.
Шахзода нафақат Лола, балки Райхон Ганиева билан ҳам яқин дугона бўлган. Афсуски уларнинг муносабати ҳам узоққа бормай дарс кетган. Шахзода бу ҳақда гапиришни истамайди. Райхон эса ўз фикрларини айтиб ўтган. Шахзода билан жуда яқин бўлганмиз. Ҳатто бир булочканы бўлишиб, гастрольларда бир кроватда ухлардик. Аммо Шахзода қийин вазиятга тушиб, Россияга кетиб қолди. У билан бир неча марта боғланишга ҳол-аҳвол сўрашга ҳаракат қилдим, аммо имкони бўлмади. Менимча Шахзода буни нотўғри қабул қилди. Гоёки мен бошга иш тушганида четта қараб турадиган инсондек бўлиб кўриндим. Аммо уни ҳалигача ҳурмат қиламан. Унга фақат омад тилайман, дейди хонанда Райхон. Райхон собиқ дугонасининг таклифига кўра концертларга ташриф буйрарди. Аммо Шахзода Райхонинг бирорта концертида ko'rinish bermagan. Taklifnoma jo'natdi. Safarda bo'lganim uchun konsertiga bora olmadim. Atayin qilganim yo'q. Rayhonga omad va baxt tilayman, deb mushmushlarga nuqta qo'ygan Shahzoda. Shahzoda nega zapretga tushgan? Shahzoda Rossiya shou-biznesida ham bir muddat ijod qilgan. To'g'rirog'i, o'sha davrdagi vaziyat uni yurtidan ketishga majbur qilgan. Otamning faoliyati sabab ijodiy cheklovlar bo'lgan. 6 yil davomida deyarli hamma narsadan uzilib qolganman. Uning qanday cheklov bo'lgani, otamning siyosatga qanday aloqasi borligini tushunmayman. U ilm bilan shug'ullanadigan inson xolos. Ba'zi insonlar Rossiyada ham ijod qilganim uchun zapretga uchragan deb hisoblashar ekan. Aksincha, bu yerda taqiqlarga uchragandan keyin rossiyalik prodyuserlardan taklif olganman. Chunki bu yerda qolishim nimanidir o'zgartirmas edi, deydi xonanda Shahzoda. Juda qo'rqinchli holat edi. Shahzoda Dog'istonda gastrol safar bilan borganda aviahalokatga uchrashiga bir baxya qolgani va juda qo'rqinchli vaziyatga tushgani haqida so'zlab berdi. Gastrol safarlarda noqulay vaziyatlar ham bo'lib turadi, ammo eng qo'rqinchlisi Dog'istonga safar qilganimizda bo'lgan. Samolyot birdan silkinib, vahimali vaziyat bo'lgan. Yuqoridagi chamadonlar otilib, hamma kislorod moslamalarini taqish bilan ovora edi. Yo'lovchilar shunchalik baqir-chaqir qilishganki, bu vaziyatni yanada og'irlashtirar edi. Biz esa jamoamiz bilan jim o'tiraverganmiz. Birozdan keyin vaziyat o'nglangan. Samolyot qiyinchilik bilan bo'lsa-da qo'ngan, ammo juda qo'rqib ketganman, deydi Shahzoda. Hammasi yaxshidek ko'rinsa-da, Shahzoda 2013-yil ikkinchi bor onalik baxtiga musharraf bo'ldi. Bir qarashda uning hayotida hammasi risoladagidek edi. Afsuski, 2020-yilning 30-mart kuni u turmush o'rtog'i Ravshan Yuldoshovdan ayrildi. Shundan so'nggina u allaqachon Tarona Records'dan ketgani va turmush o'rtog'i bilan ham ancha vaqtdan buyon birga yashamayotgani haqidagi gap-so'zlar tarqaldi. Taronadan o'z ixtiyorim bilan ketdim. Hammasi chiroyli yakunlandi. Yangi studiya ochildi. Prodyuserlik loyihalari amalga oshirilyapti. Studiyamiz hamma xonandalar uchun ochiq. Bir narsadan voz kechsam yoki nimagadir erisha olmasam, boshqa ishlarim o'xshaydi. Masalan, O'zbekistonda zapret bo'lganimda Rossiyadan takliflar ko'p bo'lgandi. Taronadan ketganimdan keyin reklama roliklariga juda ko'p taklif etishdi. Pul kerak, yangi studiya ochish va kerakli uskunalarni xarid qilish ozmuncha mablag' talab etmaydi, deb javob bergandi xonanda Shahzoda. Shahzodaning yorib chiqolmagan davomchilari. Shahzoda prodyuser bo'lishga bir necha marta harakat qildi. Hatto Jonim guruhining yangi tarkibi chiqarishga ham urinishlar bo'ldi. Afsuski, bu borada unga omad kulib boqmadi. Prodyuserlik qilgan xonandalarning hech biri yorib chiqolmadi. Shahzoda nega bugun sahnada emas? Xonandaning o'zi ham ijoddan chekindi. Mushmushlarga qaraganda, u oilasi bilan xorijga ko'chib ketgan, turmushga chiqqan. Bu savolga oydinlik kiritish maqsadida xonandaning do'sti va sobiq ma'muri Davron Muqimov bilan bog'landik. Bugungi kunda Shahzoda hordiq chiqarmoqda. Qachondan ijodga qaytishi haqida ham ma'lumot bera olmayman, chunki u ich-ichidan ijodga qaytishni istashi kerak. Sog'inib sahnaga qaytgandagina haqiqiy ijod bo'ladi. Muxlislarga faqat bir narsani ayta olaman, balki Shahzodaning ijodga qaytishiga ilhomning yetishmayotgani sabab bo'lishi ham mumkin. Ishonchim komilki, u sahnaga qaytsa, san'atimizda haqiqiy portlash bo'ladi, deydi Davron Muqimov. Shahzoda o'z prinsiplariga amal qiladigan xonanda hisoblanadi. Masalan, u 25 yildan buyon sochining rangini o'zgartirmaydi. Unga yorqinlik emas, tabiiy va oddiylik yoqadi.
U onalarga atab ikkita qo'shiq ijro etgan. Otalar haqida negadir kuyla olmaydi. U suratga tushgan Fatima va Zuhra filmi nafaqat O'zbekistonda, balki xorij telekanallarida ham namoyish etilgan. Azizlar, kanalimizdan uzoqlashmang. Yulduzlar hayotidan boxabar bo'ling. Rolik sizga yoqqan bo'lsa, o'z laykingizni ayamang. E'tiboringiz uchun rahmat.